Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, amma ba'd. Bugünkü hikayemiz bir yaş sahaba doğrusu da. Boşka hikayelerden farklı joyu sahabalar hakkında hikayelerini her bir lahzasından ibret alınadı. Boşka hikayeler uzun buluşu mümkün, ibretli tamamları, faydalı tamamlar bitti, iki tane, üçte çıkışı mümkün. Lekin sahabaların hayatına gelsek, zikir qilinadigan her bitta kalimasidan kerak bo'lsa ibrat olinadi. Chunki ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga hayot kechirishgan. Hatto o'sha vaqtni o'zida Alloh taolo oyatlar nozil qilib turgan. Masalan, Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalom bilan bir gaplashib turgan paytlarida yoki bir savol so'ramoqchi bo'ladilar-da. Shu darajadagi 2-3 marta savol so'raydilar, payg'ambarimiz bir narsa bilan mashg'ullar yoki bir narsa to'g'risida fikr qilyaptilar, vaqtida javob bera olmay qoladilar. Indamaganlarni ko'rib, Umar radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasulullohga azor berib qo'ydim-o, 2-3 marta qayta-qayta so'rab. Ish qilib, mana to'g'rimda oyat nozil bo'lib qolmasa deb qo'rqadilar. Ya'ni Alloh taolo bilan bevosita bog'liqlik bo'lgan sahobalar davrida. Xullas Payg'ambar alayhisalom davrlarida o'zi yosh bo'lganiga qaramasdan, keyinchalik vaqt o'tishi bilan buyuk alloma, buyuk sahobalarga o'shalarni joydan, o'shalarni o'rindan joyigan sahoba to'g'risida. Aytadilarki, Qurayshliklarni qo'yini boqib yurardim. Bir kun qo'ylarni boqib yursam, uzoqdan ikki kishi ko'rindi. Yaqinlashib kelishdi-da, ularni charchagani, chanqaganligi ko'rinib turardi. Menga aytishdiki, "Ey bolakay, ya'ni yosh bo'lganlar. Bironta sog'adigan bir qo'ying bo'lsa, azgina sutidan bergin, chanqab ketdik" deyishdi. U bola aytdiki, "Yo'q, bera olmayman" dedi. Nega? Chunki bu meniki emas, omonat. Sutini sog'ib bersam, omonatga xiyonat qilgan bo'laman. Shu gapini o'zidayoq haligi ikki kishi kelgan edi, ularni qiziqishini yanada ko'paytirdi, ya'ni yanada qo'zg'atdi qiziqishlarini. So'ngra u kelgan ikki kishidan biri aytdiki, "Bo'lmasam bironta qo'zini ko'rsatgan bizga, hali tug'magan qo'zi bo'lsa, qo'zichoq bir ko'rsatgan" deyishdi. Mana bu deb bittasini ko'rsatdi. Ko'rsatdi-yu, lekin ikkilanib qoldi. Qachondan beri bu qo'zichoq sut beradigan bo'lib qoldi? Qarab turganida hali bir chiroyli kelishgan go'zal kishi kelib, hali qo'zichoqning yelini siladi. Bismillah deb sog'ishni boshladi. Ya'ni bu odam bismillah degani Abdulloh ibn Mas'udga ajoyib ta'sir qildi. Qanaqangi bu sehrli so'z ekan. Bir og'iz bismillah deganiga hali tug'magan qo'zichoq darrov yilini katta bo'lib sut berishi boshladi bu. So'ngra bir idishga quyib o'zlari ichdilar, yonlaridagi do'sti ham ichdi. O'z holinga qaytgin deganda darrov yilin qaytib qoldi. Bu qo'ychivon aytdiki, "Cho'pon bola, menga o'rgatasizlarmi bu aytgan so'zlaringni?" Ular aytishdi, "Ha, albatta o'rgatamiz senga ham" deyishdi. Bu uzoqdan xorib charchab kelgan kishilar biri Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ikkinchilar Abu Bakr edilar. Ha, bularni kutib olib cho'ponlik qilib yurgan bugungi hikoyamiz qahramoni Abdulloh ibn Mas'ud bo'ladilar. Abdulloh ibn Mas'ud juda ham yosh sahoba. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hayotdan ko'z yumdilar. Bu kishidan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu. Bu paytni o'zidayoq Abdulloh ibn Mas'ud ancha muncha ilm egallab bo'ldilar, payg'ambar alayhisalom bilan birga yurib. Doim oldilarda yurardilar. Tahoratlarga suv tayyorlab turgan yoki bir ish bilan mashg'ul bo'lsalar, hassalarni ushlab turardilar. Shunga o'xshagan payg'ambar alayhisalomni go'yoki soyalari bo'lib qolgandilar. Shuning uchun katta bo'lganlarda aytadilarki, Qur'onda qaysi bir oyat qayerda nozil bo'lgan, nima sababdan nozil bo'lgan bilaman derdilar. Agar men bilmaydigan biron ilm bo'lsa Qur'on ilmida, yurib yetib boriladigan joy bo'lsa borib albatta o'rganaman shu odamdan dedilar. Xullas Abu Bakr radhiyallohu anhu davrlaridan keyin Umar radhiyallohu anhu musulmonlar bilan hajda yurgan paytlarida Arafotda bir kishi kelib aytadiki, "Ey Amirul Mu'minin, Kufada bir odam yoddan Qur'on aytib beryapti. Yoddan Qur'on aytib yozdiryapti odamlarga. O'rgatyapti Qur'onni" deganida Umar roziyallohu anhu qo'rqib ketdilar. "Kim ekan bu? Qanday bir jur'at bilan Qur'onni yoddan yozdiradi bu? Sho'ri qurg'ur kim ekan u?" dedilar. Qo'rqib ketdilar. "Uni jazosini berib qo'yish kerak. Bunaqada xato aytib qo'ysa nima bo'ladi? Dinga tur yetadi. Mumkin emas buna qilish" deganlarda, "Ha, Abdulloh ibn Mas'ud edi" deyishganda u kishi,
Ha elhamdülillah. Xudoga şükür. Kulum urniga tushdi dediler. Abdullah bin Mas'ud bo'lsa bemalol yozdir berishligiga ishonaman uni dedilar. Kelsanga Abdullah bin Mas'ud bilan bo'lgan bir hodisani aytib beraman dedilar bu savol so'ragan odamga. Aytdilarki, bir kun kechasi Alloma haligacha qolib ketdik payg'ambarimiz bilan. Dunyo ishida, tijorat ishida emas. Musulmonlarning ishlarini muhokama qilib, maslahat qilib. Men va Abu Bakr va payg'ambar alayhisolam birga edik. Kechasi Alloma hal bo'lib qolganda payg'ambarimiz uylardan chiqdik. Payg'ambarimiz uylari bilan masjid yonma-yon qo'shni bo'lgan bir-biriga. Chiqdikda g'ira-shirada bir kishi Qur'on o'qib turgan edi. Kimligini biz tanimadik. Men ham Abu Bakr ham tanimadilar. Bir oddiy tuyulishi mumkin. Ha, u kishi tanishmagan bo'lsa payg'ambarimiz tanibdilar-da. Payg'ambarimiz tanirdilar rostdan. Tanidilar ham. Chunki payg'ambarimiz qolganlardan ko'ra ashoblarini yaxshiroq ko'radilar, yaxshi ko'rardilar, vafoli edilar. Hatto o'tib ketishgandan keyin ham vafoni qarang do'stga. Yarim kechasi o'rinlardan turib Baqiy qabristoniga borib kelardilar. Nima uchun deshganda Jabroil menga kelib buyurdi. Baqiydagi ashoblaringni haqqiga duo qilib kelganingda buyur dedilar. Nafaqat tirikliklarida, balki o'lganlardan keyin ham haqqilarga duo qilib vafo qilardilar. Shunda payg'ambar alayhisolam aytdilarki, Umar roziyallohu anhu va Abu Bakr hali tanimadilar kimligini, lekin payg'ambarimiz azgina uning qiroatiga quloq solib bir pasta bildilar va aytdilarki, kim Qur'on Allohdan nozil bo'lgandek o'qimoqchi bo'lsa, Abdullah bin Mas'udni qiroatidek o'qisin dedilar. Hozirgina nozil bo'lgandek o'qimoqchi bo'lsa Qur'onni Abdullah bin Mas'udni qiroatidek o'qisin dedilar. So'ngra Abdullah bin Mas'ud Qur'on o'qib bo'lganlardan keyin duo qila boshladilar. Alloh taolodan xohlagan narsalarni so'rab duo qila boshladilar. Payg'ambar alayhisolam aytdilarki, "Sal tu'ta, sal tu'ta" dedilar. "So'ra, Alloh beradi senga, so'ra beradi, duoing ijobat bo'ladi, so'ra, so'ra" deb turdilar. Unga bildirmasdan, eshittirmasdan. Va Abdullah bin Mas'ud o'z o'rinda his qilganlari ham yo'q, bilmadilar. Ya'ni bular chiqib ketib qolishganini. Ertasi kuni Umar roziyallohu anhu qarinda yaxshilik xabarlarini sahobalar qanaqa bir-birlariga tez yetkazishgan. Abdullah bin Mas'ud oldilariga borib, "Ey Abdullah bin Mas'ud, biz kechasi payg'ambarimiz bilan o'tib qoluvdik. Siz Qur'on o'qib turgan ekansiz. Payg'ambarimiz qiroatingizni eshitdi, mana bunday dedilar. Keyin duo qilganingizda ijobat bo'ladi sani duoing. Duo qilgin" dedilar. "Siz duoingiz ijobat bo'ldi kechqurun aytgan duolaringiz" deb suyunch olmoqchi bo'ldilar. Lekin afsuski kech qolgandilar. Chunki Abu Bakr roziyallohu anhu hammadan oldin yetkiz bo'lgandilar bu gapni. Ya'ni Qur'on o'qishni o'rganmoqchi bo'lganlar, o'qiyotganlar bundan nimalarni o'rganamiz? Qur'on o'qish ibodat hisoblanadi. Bu namoz va zakot boshqa ibodatlardek. Va bundan keyingi qilinadigan duolar ham ijobat bo'ladi. Va sahobalar yolg'iz hozir aytdik-ku biz har lahzasidan iborat olamiz deb. Yolg'iz holatda qolib Qur'on o'qishni gashti boshqacha bo'ladi. Ta'mi, mazasi boshqacha bo'ladi. Ya'ni xuddi Alloh taolo bilan gaplashib turgandek his qiladi odam o'zini. Va payg'ambarimiz ham sahobalar qanchalik yaxshi ko'rishlari, yaqindan bilishlari. Bu kishi to'g'rilaridagi oxirgi hikoya. Kechasi Amirul Mu'minin Umar roziyallohu anhu safar qilib turgandilar. Karvon kechasi yuradi ko'proq, chunki kunduzi issiq bo'lganligidan dam olishadi, bir soya yerini topib kechasi yurishadi. Bir karvon o'tib qoldi bularga yaqinroq yerdan. Jarchiga buyurdilar, so'ragin kim ekan, qayerga ketyapti. Jarchi borib, "Ey karvondagilar, qayerdan kelyapsizlar?" deb so'radi. Karvondagilar, "Fajjin amiqdan kelyapmiz." Fajjin amiq deb Qur'onda zikr qilingan oyatdagi bir kalimaning bittasi bu. Fajjin amiq, ya'ni chuqur vodiydan kelyapmiz. Qayerga ketyapsizlar? "Ilal baytil atiq" deyishdi. Baytil atiq degani eski uy, ya'ni bu Ka'bani maqsad qilingan bu yerda. Baytil atiqqa qarab ketyapmiz. Shunda Umar roziyallohu anhu aytdilarki, aniq bu karvonda bir olim kishi bor ekan. Qani bir so'ringlarchi yana. Qur'ondagi eng buyuk oyat qaysi? Qorong'ida bir-birlarini ko'rishmayapti, faqatgina ovoz bilan gaplashyapti. Karvondan ovoz keldi. Eng buyuk oyat bu Oyatal Kursiy. Allohu la ilaha illahu val hayyul qayyum deb boshlanadigan Oyatal Kursiydir. To'g'ri javob. Yana savol so'rashdi. Eng hikmatlik oyat qaysi?
İnnallâhe ye'mur bil adli vel ihsâni ve îtâi zil kurbâ. Allah Teala adillik kılışka buyuradı. Yaxşılık kılışka buyuradı. Ve karındaşlarga bordi keldi kılışka, karındaşlarga ihsan kılışka buyuradı degen ayet en hikmetli ayet. En korkunçlu ayet kaysa. Kim yomonlik qiladigan bo'lsa albatta jazosini topadi degan oyat. Eng qo'rqinchli oyat. Eng umidbaxsh oyat qaysi? Eng umidbaxsh oyat ey nafslarga jinoyat qilib, ko'p gunohlar, xato kamchiliklar qilib nafslarga jinoyat qilib qo'ygan kishilar. Sizlar Alloh taoloning rahmatidan umid bo'lmanglar. Alloh taolo xohlagan bandasining gunohini kechiradi degan oyatdir deyshti. Mashalloh, juda ham to'g'ri javob. Qur'on hukmlarini hammasini jamlaydigan oyat qaysi? Javob bo'ldiki, kim zarra miqdorida yaxshilik qiladigan bo'lsa, albatta mukofotini ko'radi. Kim zarra misqolcha yomonlik qiladigan bo'lsa, buni jazosini topadi albatta. Eski birodarlar masalan, bitta-ikkita alomatidan bilib olishadi-yu odamning kimligini. Masalan, bir ko'rmagan birodaringiz bo'lsa, 10 yillik, 20 yillik bitta kalima sizga bildirib qo'yadi uni kimligini kerak bo'lsa. Xuddi shunga o'xshagan Umar roziyallohu anhuni oxirgi savollari. Aytdilarki, oxirgi savolim dedilar. Ha deyishganda, oranglarda Abdulloh ibn Mas'ud bormi? Ular albatta bor deyishdi. Chunki bu savollarga javob berayotgan Abdulloh ibn Mas'ud o'zlari edilar. Ya'ni bilmadim, odam katta bo'lgan sari eski birodarlarni qo'msab qoladimi? Iymoniy birodarlar boshqacha bo'ladi-da baribir. Bizda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, sahobalarda qanaqa bo'lgan ekan? Eski birodarlarni eslab, odam ichi to'lib ketadi ba'zida. Bu kishining javoblaridan Umar roziyallohu anhu Abdulloh ibn Mas'udligini aniq bildilar. Oxirgi savollar shu bo'ldi. Abdulloh ibn Mas'ud bormi oranglarda? Ular ha, albatta bor deyishdi. Bu yerda aytilmoqchi bo'lgan narsa Qur'on oyatlar kelgan paytda payg'ambardek zot u kishi amal qilganlarda bu oyatga u kishi ulug' zot, biz qana qilamiz endi? Bizdan martabalar ulug' deb bizga bahona bo'lmasligi uchun sahobalar amal qilib ko'rsatib berishgan hayotlarida. Chunki sahobalar ham bizga o'xshagan inson bo'lishgan, bola chaqalik, bir joy kesilsa og'riydigan, kasal bo'lishgan, bemor bo'lishgan, hayotda har xil boshlariga musibatlar, qiyinchiliklar tushgan. Shuning uchun sahobalarni hayotidan keltirishimizdan maqsad biz ham ularga o'xshaylik. Ya'ni ular payg'ambar alayhisolamni ko'rib qanday ergashib yaxshiliklar qilishgan bo'lsa, ulug' martabalarga erishgan bo'lsa, mayli biz ularga yeta olmasmiz balki jannatlardan, lekin ularga o'xshashga harakat qilishligimiz kerak. Inshaalloh bunaqa hikoyalardan sizlarga ko'p-ko'p eslatib turishga harakat qilamiz yana.